Assalomu alaykum aziz muxlislar, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan asalarichilikda qo'llaniladigan matchni malako haqida, ya'ni ona ari suti haqida gaplashib o'tamiz. Qani boshladik. Bu mahsulotimizning organizmga foydali xususiyatlari. Shamollashda va yurak-qon tomirlari gemoglobin tushib ketishligida, virusli kasalliklarda, ovqat hazm qilishda, markaziy asab tizimi faoliyatini normallashtirishda, erkaklarda jinsiy quvvatni oshirishda, ya'ni rivojlantirishda, prostata adenomasi, prostatit va bepushtlikda, oshqozon 12 barmoq ichak yarasi davolashda, angina, laringit, bronxit, bronxa astma, oshqozon semizlik va oshqozon ozib ketishlikda, bosh og'rig'i, nerv kasalliklari, ko'z kasalliklari, og'iz bo'shliq kasalliklari, teri kuyishida va onkologik kasalliklarda foydalaniladi. Ushbu mahsulotni farmatsevtikada juda ko'p dorilarga ishlatiladi. Keyingi videolarimizda sizga undan qanday foydalanish haqida ma'lumot berib o'tamiz. Assalomu alaykum.